Bismillah. Assalomu alaykum. Toshkentda o'sha o'zimiz yaqin tortgan insonlarimizdan berilgan pullarni, kecha va'da berilgan pullar mana bugun inshaalloh olib keldik. $400 bitta akamizniki edi. $500 yana bitta akamizniki edi. Yana 10 tasi bitta akamizniki edi. Nomini aytmagin deganicha indamay qilyapmiz. Alloh qabul qilsin. 14 ta. 35 ta bitta akamizniki. 35 ta bunisi, ha? 35 ta bu, ha, shu 35 ta. Ularni haqqiga iltimos duo qilib qo'yasizlar. Duo talab inson ular. O'sha Toshkentda poytaxtdan imkon qadar biz yaqin tortib Xalqimiz iltimos qildik, nomidan inshaalloh. duo qilib qo'yamiz. Hoji aka, duo. Inshaalloh. Alloh rozi bo'lsin. Hoji aka, duo qiling. O'zing azizsan, o'zing jalilsan, karaming marhamat. Amin, amin. Mana shu birodarimizni sog' salomatligi uchun mana shu yurtimiz, elimiz hammasi qo'lidan kelganicha ehsonlar qilib, Alloh bu dunyo, u dunyo Alloh o'zi roziligi bilan bersin, Parvardigor. Oliy jannatlarda nasib qilsin barchamizga, Parvardigor. Robbana atina fid dunya hasanatan va fil oxirati hasanatan va qina azabannar. Allohu rahman hammasini. Akalarga rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Hammasiga rahmat. Yetkazib qo'ydik omonatni. Inshaalloh haqlarga duo qilib qo'yamiz. Inshaalloh rahmat, salom qiling. Rahmat.